Bu yuqori texnologiyali miltiq aksil qurol tashkilotlarini xavotirga solmoqda. Uning video kamerasi, Wi-Fi, GPS va Bluetooth bor, hamda smartfonga ulash mumkin. Ushbu avtomat namunasi yaqinda qurol-yarog' ko'rgazmasida namoyish etildi. Bu quroldan ko'ra ko'proq ilmiy fantastika mahsulotiga o'xshab ketadi. U qator qurol qundog'ining ichiga bir necha jihoz o'rnatilgan. Aksil qurol guruhlar Kalashnikov shirkatini tanqid qilmoqdalar. So'nggi yillardagi ko'plab ommaviy otishlarda hujum qurollari muhim rol o'ynagani shundan dalolat beradiki, an'anaviy otish o'yinlari uchun bu qurol turining zarurati yo'q va tinch fuqarolarning qo'lida u juda xavfli narsaga aylanishi mumkin, deydi qurol nazorati tarmog'idan professor Peter Squire. Shirkat rahbari Dmitriy Tarasov aytishicha, bu qurol gadjet bilan tug'ilgan va gadjetsiz hayotini tasavvur qilolmaydigan insonlarga mo'ljallangan. Uning o'z ekrani va fleshkart suqadigan joyi ham bor. Bu xuddi video o'yinlardagidek yana nechta o'qi qolganini ham ko'rsatib turadi. Avtomat qurollar oxirgi yillardagi ko'plab ommaviy qirg'inlarda qo'llanildi. Xususan, Yangi Zelandiyadagi masjidga hujumda avtomat bilan 51 musulmon otib o'ldirilgandi. Hujumchi o'z qatli omini internetda jonli efirda ham namoyish etgan. Ushbu hujumda Sora Qosimning otasi Abdul Fattoh ham halok bo'lgandi. Qurollar virtual reallik o'yinchog'i emas. Ular real hayotiy oqibatlarga olib keladi. Dunyoda bunday qurolga o'rin bo'lmasligi kerak, deydi Sora. BBC avtomat borasidagi xavotirlarga munosabatini Kalashnikov shirkatidan so'radi. Biz qurol sotib olishni o'ylab ko'rmagan zamonaviy insonlarga otish sportida qatnashishlari mumkinligini va xuddi yuguruvchi o'zining yurak urishini kuzatganidek, bu gadjetda ham o'z progressini kuzatib borishi mumkinligini ko'rsatdik, deyiladi shirkat bayonotida. Ko'plab mamlakatlarda avtomat qurol savdosi taqiqlangan. Bu degani, yangi Kalashnikov avtomati uchun bozor katta emas. Eng katta qurol bozori bu Qo'shma Shtatlar, lekin Qrim bosib olingandan keyin AQShga Kalashnikov eksporti taqiqlandi. Shu bois asosiy bozor bu Rossiyaning o'zi bo'ladi. Yangi qurolni ixtiro qilish va sotish bilan Kalashnikov biror bir qonunni buzgani yo'q. Rossiyada tinch fuqarolarning o'q otar qurolga egalik qilishiga doir qattiq tartib amal qiladi.